Men o'zim tajribamda xatna qilishda 3 ta etapni o'tganman. Birinchi etap faqat ida qilardim. Bitta holat bo'lgandan keyin, ya'ni bola qon ketdi, keyin qonni to'xtatib, bola yaxshi, hammasi alhamdulillah zo'r. O'shandan keyin aytdim, hech qachon uyda men qilmayman. Chunki bola yig'laydi, onasi tam baqiradi, dadasi yonida bo'ladi, baqiradi. Keyin klinikada qilaman deb aytdim. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan diplomat vrach, urologandrolog, xirurg vrach Ultuzga diagnostik joyindash. Bugun biz o'z jamoamiz bilan bir bolachamizga обрезание xatna operatsiyasini qilyapmiz. Mana ko'rib turganlaringizdek hammasi steril условияda va ko'rib turganlaringizdek bola yig'lagan yo'q. Bola yig'lagan yo'q. Buni siri bor va bu haqda shu bugungi video lavhamizda. Hurmatli obunachilar, biz bugun jamoamiz bilan anesteziolog Niyaz, как отчество ваше? Niyaz Bayrambekovich. Bizning jamoamiz bugun mana operatsiyani qilyapmiz. Bemor uyquda. Men o'zim tajribamda xatna qilishda 3 ta etapni o'tganman. Birinchi etap faqat ida qilardim. Bitta holat bo'lgandan keyin, ya'ni bola qon ketdi, keyin qonni to'xtatib, bola yaxshi, hammasi alhamdulillah zo'r. O'shandan keyin aytdim, hech qachon uyda men qilmayman. Chunki bola yig'laydi, onasi tam baqiradi, dadasi yonida bo'ladi, baqiradi. Keyin klinikada qilaman deb aytdim. Keyin klinikada qilganimdan keyin unda ham yig'lashni boshladi. Ota-onasi yerda bo'lsa kirib, nima bo'lyapti o'g'limga deydi. Keyin yana bitta uchinchi etapga o'tdimki, men klinikada qilsam ham hech qachon bemorni beanesteziya qilmayman. Chunki bu bemor uchun juda katta, yosh bola uchun katta stress, depressiya. Nimaga desa, bola keyin qo'rqoq bo'lib qoladi, chunki baribir og'riydi. Shuning uchun mana biz Niyaz Bayrambekovich bilan birga maska taqib, anesteziya bilan, o'sha anesteziya bilan qilamiz. Yani bu maska 100% organizmdan chiqib ketadi, bezopasniy. Ko'plar qo'rqadi. Bu narkoz opasniy, unda hech qanday bu shunday sun'iy uyqu. Mana bola uxlayapti, zato biz bemorga ishlayapmiz va bunga yarasha jinsiy holatda ham nimasi, jinsiy holatda ham o'zi bitishi, keyin o'sha operatsiya juda udachli o'tadi. Ko'rib turganlaringiz, bola umuman baqirgan yo'q, hech kim ushlab turgani yo'q, bolaga depressiya bo'lgani yo'q. Va spokойно mana ishlayapmiz va bu tezda bitadi va bola bundan keyin o'ziga keladi, uyqudan turadida, yana hech narsa bo'lmagandek uyquda mana nima обрезание. Agar sizda ham shunaqa Moskva shahrida kerak bo'lsa, marhamat, biz shu operatsiyani qilishni, agar bolangizga stress olmasligi uchun, psixik travma olmasligi uchun qilmoqchi bo'lsangiz, spokойно qilishingiz mumkin. Здравствуйте. Shuning uchun bizda Moskvada bu narsa yo'lga qo'yilgan. Buncha opitli anesteziologlar bor. Ya'ni bemor sun'iy ravishda uxlaydi. Umuman oldin narkozlar juda og'ir bo'lgan. Hozir yangi современный narkozlar chiqqan. Ular 100% organizmdan chiqib ketadi. Bundan umuman qo'rqmaslik kerak va biz ham tajribamizda shuni ishlatamiz. Hurmatli obunachilar, sizda agar shu xatnaga nima bo'lsa, bir xatna qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, xatnaga qilishga kerak bolachalar bo'ladigan bo'lsa, bizning videomizda badilitsa qilib qo'ying va bizga obuna bo'ling. Salomat bo'ling.